Assalomu alaykum obunachilarimiz. Bizlarni kuzatishda davom eting. Biz sizlarga Averlok mashinalarimizning narxlarini ko'rsatishda davom etamiz. Bu Averlogimiz zakazga tushgan. Bu Averlogimizni hozir narxlarini sizlarga aytib o'tamiz. Undan oldin kanalimizga a'zo bo'lmagan bo'lsangiz, kanalimizga a'zo bo'lib qo'ying. Va qo'ng'iroqchani bosishni ham unutmang. O'shanda sizlarga birinchilardan bo'lib videolarimiz yetib borishligiga sabab bo'ladi. Bo'lmasam, qani ishimizni boshladik. Bu Averlogimizni birinchi bo'lib ipmolarini olamiz. Xo'p, azizlar, mana Averlogimizni ochdik. Har doimgidek bu Averlogimiz ichida ikkita ko'miri, plastmassa gaykasi, bolti va remen va qog'ozi. Bu kitobchasi, pedali bu ip qo'yadiganlarni tarelkalari yana bu o'q temiri tarelkasini tayga qo'yib iplarimizni tepasidan o'tkazadigani endi asosiysi mashinamizni ochamiz rangini ko'ramiz xo'p ko'k ekan mana metrimiz, yog'imiz, kuluch, pinset, 10 dona ignamiz va shurupimiz bor ekan. Bu shurupimizni shu pastavkasini ya rezva bilan bir narsaga qatirib qo'yganmiz. Mana azizlar. Bu Averlogimiz dunyo degan Averlog. U modelini ko'rayotgan bo'lsangiz, igna larini o'qini bekitib turibdi mana. Modeli ham yaxshi. Bu diskalari yaltiroq yaxshi ekan. Choki. Bu g'ilobni ochishlik uchun hozir shuni ham ko'rsatib bersam maqsadga muvofiq bo'lardi. Shu fursatdan foydalanib shu vintimizni bo'shatganimizdan keyin Averlogimizni modeli juda bir chiroyli ishlangan.
Shunday holatda motori yonga o'tadi. Va mana holatda ochiladi. Bemalol axlatlarini tozalashlik mumkin bo'ladi. Va yoq qo'ygani ham juda bir qulay averlogimiz. Oldingi modellarda bunchalik bo'lmagan. Bu modellarimiz juda bir chiroyli chiqyapti. Faqatgina ehtiyot qilib ishlatsa bo'ldi tikuvchilarimiz. Endi joyiga joylab qo'yishimiz kerak. Vintimiz bilan joyiga joylab qo'yamiz. Oldi modellari ham juda chiroyli. Bir necha marta ip o'tkazishlarini biz videoga qo'yib kanalimizga joylab qo'yganmiz. Bemalol ko'rib foydalanishlaringiz mumkin. Manfaat bo'lganda albatta qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Birinchidan bo'lib sizlarga videolarimiz miyada turibdi. Albatta buni biz yetkazamiz. Xudo xolasa mavruda kelganda tushunarli tushunarli qilib qo'yishda davom etamiz. Faqatgina paddeshga qilib boring va bizlarni kuzatib boring. Endi biz bu averloyimizni asosiy qismi, ya'ni narxini aytamiz sizlarga. Azizlar, endi asosiysini aytib o'taman. Ya'ni narxini Farg'ona viloyati Quva tumanidagi narxlarimiz 870 ming so'm deyapmiz. Albatta ozgina kamitib beramiz. Nega kamitib beramiz? Kami bor. Bu averloyimiz zakazga kelgan. Dastavka ham qilamiz. Faqatgina Farg'ona viloyati deb aytib kelganmiz. Negaki Farg'onadan boshqa tumanlarimizda ham bizga o'xshagan ustalar va bizdan da yaxshilar, yaxshiroq tuzatadigan yoki tavsiya qiladigan ustalar bor deb men bilaman. Albatta o'z shahringizdan o'zing bizga o'xshagan ustalardan averlolarimizni olib foydalanaylik va kerakli bo'lgan maslahatlarni o'sha ustalardan so'rab bilaylik. Azizlar, bu averloyimiz 850 ming so'm. Albatta kommentariyada yozing. O'zingizga qiziq bo'lgan ishlar haqida yozsangiz, biz unga qarab video chiqarishga harakat qilamiz. Xo'p, azizlar, hozircha bizlarda shu. Ma'qul kelgan bo'lsa like bosishni ham unutmang. Salomat bo'ling.